Web 3 nima ekanligini eng oson tilda tushuntirib beraman deb ancha oldan aytgandim, vaqt soati hozir ekan. Bu videoni ko'rgandan keyin tanishlar bilan suhbatlashgani zo'r mavzu bo'ladi, shuning uchun oxirigacha ko'ringlar. Mavzu yanada tushunarli bo'lishi uchun rus kontentidan demonstratsiya uchun bir videoni olib, undan foydalandim, ya'ni vizualni ko'rib ham tushunishingizga oson bo'lishi uchun. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman, Web 2, Web 1, Web 3 bu barchasi internet pokoleniya, ya'ni bular metodika, internetni ishlash prinsipi. Demak, Web 1 bor edi, Web 2 bu siz bilan hozir biz ko'nikkan internet, Web 3 bizni kutayotgan internet. Web 3 internetni qay darajada o'zgartiradi, NFT kriptovalyutaga uni qanday ta'siri bor va Web 3 qanday qilib internetda demokratiya paydo qiladi. Web 3 nima ekanligini bilish uchun biz Web 2 va Web 1 ni obzor qilishimiz baribir ham kerak. Shuning uchun biz hozir tarixga qaytamiz. Ya'ni buni Web 1.0, Web 2.0 deb ham atashadi, Web 1 desa ham bo'ladi. Xullas, 1991-2004 yillarga agar boradigan bo'lsak, o'sha paytda oddiy internetda statistik saytlar bo'lgan, ya'ni bir saytga shunchaki kirgansiz va u sayt sizga shunchaki bir ma'lumotni ko'rsatgan bo'ldi. Mana shu bilan cheklanganmiz. U saytni o'sha paytda atamasi bo'lgan read only, ya'ni web 1ni shunchaki read only deyishgan. Agar tarjima qilsak, o'qish, shunchaki faqat o'qish, undan boshqa narsa emas. Bu yerda hech qanday avtorizatsiya, login yoki bir profil ochish yoki registratsiya qilish yoki saytni qandaydir tarzda o'zgartirish ruxsati bizda bo'lmagan. Bundan tashqari barcha ma'lumotlar serverda saqlangan, serverdan saytga, sayt esa bizga, ya'ni foydalanuvchilarga uni demonstratsiya qilgan. Web 2 tushunchasi paydo bo'lishini asosiy sababi bu ijtimoiy tarmoqlar paydo bo'lishi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar paydo bo'lib, internetda endi nafaqat sayt egalari joylagan ma'lumot va shuningdek endi foydalanuvchilar joylayotgan ma'lumot ham paydo bo'lib boshladi. Biz Facebook yaratdik, YouTube, Instagram yaratdik, ma'lumotlarimizni, suratlarimizni joyladik, Google ga millionlab zaproslar berishni boshladik. Biz internetda ro'yxatdan o'tishni boshladik, ya'ni ma'lumotlarimizni bo'lishishni. Undan tashqari onlayn savdo qilish uchun kartalarimizni pul olib kirishni boshladik. Biz o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni, ya'ni nimalarga qiziqishimiz, nimalar bizga ko'proq yoqishini internet ijtimoiy tarmoqlarda bo'lisha boshladik. Bu narsa, ya'ni personalni danlidan sayt egalari unumli foydalanishdi. Internetda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda biz uzoqroq, ko'proq vaqt o'tkazishimiz uchun bizga qiziqroq bo'lgan kontent, bizga kerakli bo'lgan reklamani ular bizga ko'rsata boshladi. Personalni danlarni bo'lishimiz sayt egalariga juda qo'l keldi, chunki endi ular bizga nima kerak ekanligini, nimalarga qiziqishimizni juda yaxshi bilishadi va bizga kerakli reklamalarni yuborib, mahsulotlarni sotish va o'sha ko'rsatilayotgan reklamadagi mahsulotni bizni sotib olish imkoniyatimiz ko'tarilib ketdi. Va shuningdek, reklama qimmatlashib, uni foydasi kuchayib ketdi. Aynan mana shuning uchun Web 2 ni yana targetirovanna reklama erasi yoki bo'lmasa maxfiylik yetarli bo'lmagan vaqt deb ham atashadi. Va aynan mana shu ikkinchi sabab, ya'ni maxfiylik yetishmayotganligi Web 3 ni yaratilishiga asosiy katta motivatsiya. Ya'ni Web 3 mana shu Web 2 dagi barcha muammolarning yechimi va barcha yetishmovchiliklarni to'ldirish uchun yaratiladi. Xuddi o'sha Web 1 da bo'lganidek, hozir ham xuddi shu algoritm ishlaydi, ya'ni client server, siz serverga zapros berasiz, server sizga ответ beradi va u server bir konkretni insonga tegishli bo'ladi. Bitta insonniki. Agarda sizni qarashlaringiz yoki sizni fikringiz o'sha insonniki bilan to'g'ri kelmasa va uni noto'g'ri deb hisoblasa, sizni zaprosingiz rad javobini oladi, ya'ni admin. Va o'sha sizni Instagramdagi barcha suratlaringiz, biz butun sizni tarixingiz bir zumda uchib ketishi mumkin bir insonning qarori bilan. Shuning uchun biz o'ylaymiz, akkauntlar bizga tegishli deb o'ylaymiz, aslida unaqa emas. Akkauntlar bizga tegishli emas. Instagram, Facebook barchasi bir inson qarori bilan bizdan olib qo'yishligi mumkin. Bu hozirda Web 2 dagi bo'layotgan holat. Yoki bo'lmasa yana bir Web 2 ni yetishmovchiligi bu personalizatsiya danlig, ya'ni biz haqimizdagi ma'lumotlar, shaxsiy ma'lumotlarimiz, balki pasportning danlarimiz, ism, familiya, adreslarimizning barchasi serverlarda saqlanadi. O'sha aytganimdek, serverlar konkretni bir insonlarga tegishli, bizga tanish bo'lmagan insonlarga. A serverni zlomat qilish mumkin yoki bo'lmasa uchinchi shaxslarga biz haqimizdagi ma'lumotni ulashib yuborish mumkin yoki bo'lmasa o'zlari server egalari siz haqingizdagi ma'lumotdan foydalanib sizga qarshi ishlatishlari ham mumkin. Biz mana Rossiyada oxirgi bo'lgan holatda ham bildik, qanchadan qancha insonning akkauntlari blok bo'ldi, qanchadan qancha insonni yillab yiqqan auditoriyasi uchib ketdi, YouTube bloklari yopilib ketdi. Ya'ni bularni barchasi amalga oshirsa bo'ladi. Misol uchun sizning 1 million auditoriyangiz bu akkaunt o'chmasin desa ham, bitta inson bu o'chsin desa, u akkaunt yo'q bo'lib qolaveradi. Ana endi videoning eng qiziq joyi, Web 3 ni nima afzallik taraflari bor. Hozirda bizga ma'lum bo'lgan narsalar bor. Shu
shular haqida gaplashamiz. Avvalambor V3 mutlaqo serverlardan qutuladi. O'sha boshida aytganimdek, aniq bir insonga tegishli bo'lgan serverlarda ma'lumot saqlanmaydi. Uning o'rniga blockchain kirib keladi. Demak, blockchain bu minglab bazalar, ya'ni kompyuterlar butun dunyo bo'ylab tarqalgan va biz ijtimoiy tarmoqqa joylayotgan har bir ma'lumot o'sha har bir kompyuterda bo'ladi. Barcha bazalar nodlar bilan bir-biriga bog'langan bo'ladi va har bir inson bitta nod egasi bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana shu yordamida bundan buyog'iga bir inson qarori bilan qaysidir ma'lumot o'sha sayt egasi yoki pravitelstvodan bir ma'lumotga qarshi chiqib, uni o'chirib tasha olmaydi. Unda unday huquq bo'lmaydi. Bu единогласно hal qilinmaydi. Bu barcha UZ'lar bilan chiqishligi va hamma bir ovozdan o'shanga qarshi chiqqan taqdirda o'sha ma'lumot yo'q qilinishi mumkin. Misol tariqasida Instagramni olaylik. Instagramga joylagan sizning kontentingiz, misol uchun, kompaniya Meta o'sha kontentni noto'g'ri deb hisoblasa, o'z fikri bo'yicha va odamlarga ko'rsatishga noloyiq deb topsa, u o'sha kontentni yo'q qilishi mumkin. Yoki bo'lmasa butun boshli akkauntni o'chirib tashlashligi mumkin. U yerda sizdan ruxsatingiz so'ralmaydi. Yoki bo'lmasam million insonlar bu akkaunt qolishi kerak desa ham, kompaniya Meta uni qolishi kerak emas degan bitta so'zi bilan yo'q qilishi mumkin. Bu hozirda Web2 da bo'layotgan holat. Endi Web3. Web3 da aynan siz joylagan ma'lumot millionlab bazalarda turgan bo'ladi. Va bir inson qarori bilan, aytaylik o'sha yana kompaniya Meta qarori bilan mana shu kontent o'chirilishi kerak deb topsa, qolgan ikkita baza nodlar uni loyiq deb topsa, kontent qoladi. Aynan mana shu boshida aytganimdek, internetda demokratiya paydo bo'lishi. Hozirda biz ko'nikkan app, ya'ni tsentralizovanniy mobil ilovalar DEP nomiga o'zgartiriladi, ya'ni ular detsentralizovanniy mobil ilovalarga aylantiriladi. Tsentralizovanniy mobil ilovani detsentralizovanniydan asosiy farqi unda o'sha center, ya'ni server yo'q. Ma'lumot bitta joyda saqlanmaydi. U detsentralizovanniy, uni aniq bir fiziki joyi ham bo'lmaydi, u butun dunyo bo'ylab tarqalgan bo'ladi. Yana bir Web3 da bo'ladigan narsa bu internetdagi barcha ma'lumot, surat va videolarni hammasi tokenizatsiya qilinadi, ya'ni blokcheyndan ro'yxatdan o'tkaziladi. Bu degani barcha suratlaringiz endi NFT bo'ladi. Hozir ijtimoiy tarmoqdagi. Bu avtorlarga juda qulay. Siz endi suratlaringiz yordamida yaxshigina daromad qilishingiz mumkin bo'ladi, chunki endi sizdan uni hech kim o'g'irlab keta olmaydi, sizdan ruxsatingizsiz. Yana o'sha Instagramni misol qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi Instagramdagi sizning kontentingiz Web3da hammasi NFT'ga aylantiriladi. Ya'ni blockchain'da sizda o'sha avtorskiy prava sizga tegishli ekanligini unikalni kod isbotlab turadi. Hash deyiladi. Hamma suratlar hashirovanie qilinadi. Yana ham moddiyroq qilganda shtrix kodi bo'ladi hammasini, hech kim sizdan uni olib keta olmasligi yoki o'ziga joylanmasligi uchun. Agarda sizni o'sha suratingizni kimdir boshqa yerda o'ziga joylagan taqdirda ham siz unga spam bersangiz, o'sha suratni yo'q qilishga 1 soniya ketadi xolos. Buni yaxshi tarafi, endi hamma chiroyli rasmga tushib o'rganishi kerak, chunki boshqalarning rasmini o'g'irlay olmaydi. Albatta, xavfsizlikni muhofaza qilish kerak, kontentni kontrol qilish kerak. Buning uchun barcha kompaniyalar va saytlar egalari DAO tizimiga o'tishadi, ya'ni detsentralizovanniy avtonomniy organizatsiya. Buni hozirda уже biz ko'ryapmiz ba'zi bir proyektlarda, blockchain именно loyihalarda. U yerda hech qanday CEO bo'lmaydi. Ya'ni javobgar shaxs, direktor, boshqaruvchi yoki bo'lmasa совет direktorov, u yerda shunchaki foydalanuvchilar bo'ladi va ularda ovoz berish huquqi bo'ladi. Aynan o'sha ovoz berish huquqiga ega foydalanuvchilar bir spam olgan kontentni yoki ma'lumotni qanday jazolanishini, qay tarzda jazolanishini hal qilishadi va mana shu tarzda xavfsizlik ham muhofaza qilinadi, tartib ham bo'ladi. Yana bir Web3da bo'ladigan narsa bu identity, ya'ni jismoniy hayotda bizda pasport bo'lsa, internet uchun ham karta bo'ladi. Faqat u kartada familiyangiz, qayerda turganingiz yozilmaydi, u shunchaki sizni haqiqiy foydalanuvchi ekanligingizni, bot emasligingizni tasdiqlab turadigan, butun internet olamiga o'tadigan karta bo'ladi. Ya'ni misol uchun siz bir saytda o'sha karta orqali ro'yxatdan o'tishingiz, bir narsa sotib olishingiz mumkin bo'ladi yoki bir ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi, lekin o'sha sayt egalari sizni qayerda turganingiz, adresingiz va boshqa ma'lumotlaringizni ko'rmaydi. Identity'ni beradigan tashkilotlar bo'ladi internetda, ya'ni siz o'zingiz haqingizdagi ma'lumotni aniq bir
tashkilotga isbotlab berasiz. Ya'ni mani ismim mana bunday, mana adresim mana bunday, bu mani pasportimda bir tashkilotga, butun internetga yoki bir saytga begona odamlarga emas, aynan o'sha tashkilotga, ishonchli tashkilotga isbotlaysiz va ular sizga identity karta beradi. O'sha karta sizni haqiqiy, ishonchli va tekshirilgan odam ekanligingizni isbotlab turadi. Shuni o'zi butun boshli internetga yetarli. O'sha aytganimdek, identity cross platformning bo'ladi, ya'ni bitta identity butun internetga yetadi. Siz un bilan boshqa saytlarda, minglab saytlarda ro'yxatdan o'tishingiz, narsa sotib olishingiz mumkin. Va mana shu identity va tokenizatsiya tufayli internetdagi barcha materiallar ham cross platformingli bo'ladi. Misol uchun siz Instagramdagi suratingizni Facebookga olib o'tishingiz xuddi shu holatida yoki Facebookdan siz boshqa bir joyga olib o'tishingiz, YouTubedagi videoni TikTokka, TikTokdagini Instagramga misol uchun o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. O'sha holatida o'sha like, o'sha kommentariyalar bilan. Bunga misol tariqasida hozirgi blockchain o'yinlarini ko'rishimiz mumkin, ya'ni hozirgi blockchain o'yinlarda siz o'yinda olgan barcha narsa skin, oruje o'zingizga tegishli tokenizirovanniy bo'ladi. Siz uni sotishingiz, o'sha skinlarni yoki boshqa bir marketplace'ga olib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu ruxsati uni unikalni qiladi. Va xuddi shu narsa endi internetda ham bo'ladi. Web3ning asosiy maqsadi shu. Faqatgina o'sha identity bilan siz Instagramdagi bir suratingizni bir marketplace'ga olib chiqib sotishingiz yoki bo'lmasa u marketplace'dan sotib olgan bir suratingizni identity orqali Instagramingizga olib kirishingiz mumkin. Web3 haqida gapirganda metavselenna haqida aytmasdan ilojimiz yo'q. Chunki aslida metavselenna bu hozirgi bizning ijtimoiy tarmoqlarimizni upgrade qilingan, ya'ni yaxshilangan varianti. Metavselenna'da bizda identity karta bo'ladi. Nima ekanligini bildik. Undan tashqari identity kartaga bizning kripto kashloglarimiz bog'langan bo'ladi. Bizni o'sha metavselenna'da savdo qilishimiz, nimadir sotib olishimiz uchun. Undan tashqari butun internetdagi karta kontentimiz ham o'sha identity kartaga bog'langan bo'ladi. Biz uni olib yurishimiz, kimlargadir berishimiz mumkin bo'ladi. Shaxsiy ma'lumotlarimiz yashirilgan bo'ladi, shifografiya bo'ladi, chunki undan tashqari barcha ma'lumot blockchainda saqlanadi va u DAO tizimi bo'yicha boshqariladi. Endi hozir muhim savol, qachon biz Web3ga o'tamiz, Web2 dan? Bu aslida juda ham uzoq jarayon bo'lishi mumkin, chunki butun boshli hozirgi tizimni o'zgartirishimiz uzoq vaqt olishi mumkin. Balki bunga 10 yil kerak bo'lar, balki bunga 5 yil kerak bo'lar. No, hozirgi biz eshitayotgan yangiliklar va ko'rayotgan jarayonlarimiz bunga oz qolganligi haqida aytib o'tyapti. Shuning uchun kelajak qaysi tarafda va qaysi sohalar kelajakda ko'p kerak bo'lishligini primerni hozir bilsak bo'ladi va mana shuni ketidan borsak yaxshi hayot bo'lish imkoniyati oshadi. Keyingi video mavzusini sizlar tanlaysizlar. Kommentariyaga marhamat. E'tibor uchun rahmat.